Qani, bu yerda nimalar bor ekan? Ye, ustaka, hormang. Ha? Nima qilyapsiz? Stol to'qiyapman. Ye, shu stol siz to'qidingizmi? Ha? Nomi nima ekan bu stolda? Kobra stol. Kobra stolmi? Yana qanaqalardan to'qiy olasiz? Любой ni to'qiraman. Ye, любой ni to'qir ekan, mashalloh. Gap bo'lishi mumkin emas. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. 2025-yil 2-iyun sanasida sizlarga mana rotan stol, stullari, качеля lari, narx-navolari haqida tanishtirib boramiz. Mashalloh. Qolaversa, mana shunday seriallarimiz ham bor. Assalomu alaykum, do'stlar. Rotan качеля miz 2 kishimalik. Trubasi 32lik, стенка si 3lik, prujinalari po'latdan, 150 kilodan 300 kilo yukni bemalol ko'taraveradi. Seriyasi корейский, ko'rpa, yostiq, to'shaklari bor. Bunimizni narxi 2 200 000 so'm. Har xil mana расцветка lari bor. Коричневый, мокрый si, och серый si, travertin rangi, har xil rangidan bor. 2 200 000 so'm. Vodiy Toshkent shaharga бесплатный yetkazib beriladi. Ustaka, faqat vodiy bo'ylab доставка mi sizlarda? Yo'q. Kerak bo'lsa, Amerikaga ham yetkazib beradi. Qirg'iziston, Tojikiston, hamma davlatlarga yetkazib beramiz. Mashalloh. Do'stlar, sahifamizga obuna bo'linglar, like bosib qo'llab-quvvatlagan qo'llang, muborak Ka'batullohni ushlasin. Pastda nomerlarda qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar.